uch kunda qanday qilib tez va oson zavikni olish sira agar sizning akkauntingizda zavik bo'lsa bu video aynan siz uchun videoni saqlab qo'yish uchun videoga layk bosib qo'ying qulayroq o'ynashi bo'ling biz videomizni boshladik salom bugungi videomizda uch kunga zavikni olishni o'rganamiz tez va oson yo'llardan biri men shunchaki maslahat beraman xohlasangiz ko'taring xohlamasangiz yo'q ko'tarmang shunchaki agar zavikni olgan bo'lsangiz shunchaki videoni tomosha qiling va videoga layk like bosishni unutmang bo'lmasa men o'z maslahatlarimni beraman shunga rioya qilsangiz albatta siz uch kunda bemalol zavikni olishingiz mumkin birinchi o'rinda server serverni qaysi server yaxshi deyishlaringiz mumkin bitta yevropa server bilan aziya yaxshi chunki bu serverga juda ham odam ko'p man o'zimni serverim serverim amerika amerika qilib qo'yilgan ya'ni 3 kun oldin qilingan bu 3 kun oldagi zavik emas chunki men video uchun prosta serverimni almashtirgan edim shuning uchun qaralar. birinchi o'ringa nima qilish kerak birinchi o'ringa maqsad ikkinchi o'ringa esa sabr ana yani shu ikkita narsa bo'lsa siz albatta zavikni olasiz xo'sh mana reytingga kirishimiz mumkin ya'ni 5626 ochko bilan birinchi o'ringa turibdi Hoş. Bundan 100. yörün kakramız. 100. yörün 4542. Yani mana şu 100. odamdan 100. turgan odamdan 200 açık onu ayıramız. 200 açık onu ayırsak 4342 açık o böyle. 4342 açık o siz 100 foiz bilan olasız. 4342 açık onu kanal yıkışı mümkün değil. Ertelap kırasız. bir xil kun tartib qila olasiz bir xil ertalabdan kechgacha boshqa ish qilmaysiz ertalabdan kechgacha pabi pabik pabik tamom man o'zim bir hafta yevropa serveriga chitsiz bansiz hech narsasiz bir haftan ichiga зavik olganman birinchi akkauntimga bir haftani evaziga первый лицо дda olganman bu отряд amerika regionda bu zo'r degani xo'sh endi первый лицоga o'tk первый лицо отрядка to'rt ming sakkiz yuz besh achko bilan turibdi bu ko'tarmasalaringiz ham bo'ladi ya'ni otryaдка zarur am emas maslahatim duo yoki solo ikkalasidan bittasini agar sherigingiz bo'lsa duo bilan perlitso amerika ameriкa regион qilishlaringiz mumkin zo'r bo'ladi to'rt ming olti yuz oltmish bilan turibdi mana xo'sh man ko'tarmayman chunki kerak emas bu man video almashtirgan edim shunchaki man o'zimni zавикim bor ko'rib turishingiz mumkin uch ming to'qqiz yuz yetmish besh yuzinchi o'rin xo'sh qaranglar yuzinchi o'rindan to xo'sh to nechinchi o'ringacha endi bular bu yerda faqat koronalar qolibdi aslida shugun shugunni o'ziga mana shu odam agar aska chiqsa aska chiqsa shugun chiqsa aska bu уje zavik degani mana 4000 ochko, 4000 ochko, yana 200 plus olsa shu gun aska chiqsa bo'ldi u bundan boshqa narsa ketmaydi просто o'ynasa bo'ldi xo'sh mana ko'rishingiz mumkin mana shu 26 oltinchi o'rinda turgan odam 4200 ming bir achko turibdi ertaga ertaga soat 5 ga registratsiya boshlanadi ertalabki soat 5 ga bunga zaвик beriladi buni o'zini ham звк ramkasi bor ekan bu yerdagi maqsad bular hammasi hammasi zavikni oladi boshqa serverni yana bir haftadan keyin yetti kunni ichiga almashtiradi zavik bor ramka bor bemalol xohlagan ishini qilaveradi to'rt ming ikki yuz bir achko bilan mana уже bu asga chiqsangiz bo'ldibuпервыйchiqsangiz uch kun evaziga chiqasiz kun tartib bilan o'nasaiz albatta chiqasiz layk bosing kanalga obuna bo'ling degan so'zlardan zerikkansiz bilaman shuning uchun videomizni agar <laughs> yoqtirgan bo'lsangiz shunchaki kommentariyaga plus qo'ying agar <laughs> foydali bo'lgan bo'lsa like ham bosishingiz mumkin Like so'rab <laughs> sizlarni bezovta qilib o'tirmayman shunchaki video yoqqan <laughs> bo'lsa like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang bo'lmasam shart emas video yoqmagan bo'lsa bizlayk qo'yhishingiz ham mumkin prosta o'ynaysiz ertalabdan kechgacha masalan birinchi kun deylik hozir ham boshlasangiz bo'ladi kech emas hozir shunchaki kirasiz Ertalab soat 7 ga turasiz. 7 ga turganingizdan so'ng zaryad bor. İnternet yaxshi ishlaydi ertalabki. Turasiz. Obedgacha maksimum 12 1 gacha o'ynaysiz full. Full. Kirisalik qilasiz. Agar zo'r o'ynasangiz, telefoningizdan zo'r o'ynasa, kirisalik shart emas. Chiqib o'ynaverasiz. no tarafı bor. Serverizni, serverizni almashtirganingizdan keyin sizni Ranklarınız bronzadan boshlaysiz. Hamma-hamma отryaдmi солому hammasi bronzadan boshlaysiz shunisi bor agar yevropa serveriga bo'lsangiz yevropa serveriga qolib ketadi ko'targan ranglaringiz yevropa serverga qolib ketadi a ah, regioningizni almashtirganingizdan keyin e region regiondemas uzr server serveringizni almashtirganingizdan keyin bronzadan boshlaysiz nu no, o'shanga ham ellik yuz plyus ikki yuz plus, plus beradi nu no, chiqish qiyin emas birinchi kun faqat birinchi kun platina yo almaz uchun harakat qilish kerak ja almaz uchun emas ну no, platina uchun maqsad qo'yib platina uchun platina bir uchmi maqsad qo'yish kerak уже ertasi kuni almaz chiqqaningizdan so'ng indingiunii karona karona to'rtinchi kunas to'rt kun vaqt ketadi общий no, buni uch kunga qilsangiz ham bo'ladi no, erinchoqlik bo'lmasangiz birinchi kun almaz uchun harakat ikkinchi kun korona koronaga ka chiqish qiyin lekin birinchi kun almas uchun harakat qilganingizdan keyin dam olishingiz mumkin tamom ko'pemas faqat ozgina dam olish ham shart emas chunki odamlar ko'p hamma zaи bo'lishi kerak shuning uchun tez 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 olishingiz shart sherik bilan maslahat beraman duo o'ynashni duп o'ynashni maslahat beraman sherik topib o'ynashingiz mumkin videomiz shu joyda o'z nihoyasiga yetdi agar sizni qiziqtirgan savol bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yishingiz mumkin Videomiz yoqqan bo'lsa videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang sizlar bilan Flago